vidoylashaylik do'stlar. Suhbatning sozi qoldi. Dillarda ilmu irfon, iymon e'zozi qoldi. Ajin tushdi yuzlarga, hayot pardozi qoldi. Qordek oqardi sochlar, qishning ayozi qoldi. Omonat umrimizni ko'p ketib ozi qoldi. Hayvon saroy dunyoga kimlar kelib ketmadi? Kimlar manziliga yetdi, lekin murodiga yetmadi. Bu ajab tiriklikni tashvishlar bitmadi. She'r qoldi, qalam qoldi, tambur sadosi qoldi. Omonat umrimizni ko'p ketib ozi qoldi. Menga qara, bizdan boy badalat yo'q. Ota duosini oldik. Mehribon, munis, aziz ona duosini oldik. Endi-chi, endi o'g'il qizlarni duo qilmoqqa qoldik. Dilimizda bilinch Allohni rozi qoldi, omonat umrimizni ko'p ketib ozi qoldi. Mayli, kimlarga yoqib, kimlarga yoqmasak ham mayliga. Shoni shuhrat cho'qqisiga chiqmasak ham mayliga. Ko'kakka oltin nishon taqmasak ham mayliga. Sog'likda, omonlikda hayot mumtozi qoldi, omonat umrimizni ko'p ketib ozi qoldi. Ustoz, men bitta xusholab qo'ying sizdan menga yo'qsin. Ustoz salomat bo'ling. Ko'p shogird chiqargansiz bilaman. Shogirdlaringiz qatoriga meni ham bugun qo'shib qo'yasiz, mayli? Abdullayev bitta gapi bor. Ali turk falsafasi degan eshitganmisan? Yo'q. Ustoz debdi turkiga. Demak, kichkinasi kattasidan so'radi. Nechun biz nishonimiz doim kulgiga? O'rmondagi hamma hayvonlar, hatto janobchi bir-biriga qarab turk sanadi. Bo'tam debdi turkiga. Bunday maromatning ma'nosi shuki, ishini eplolmay qolganda ba'zida turkilik qiladi she'r ham albatta.